ustoz, bugun ko'pchiligimizni, shaxsan o'zimni ham o'ylantirib yurgan bir masala bor. Bu chamamda hozir ayni kunlarda dunyoda ruhiy tarbiya ustozlari barchamizga suv bilan havodek zarurdek. Shunga sizning fikringiz qanday? Haqiqatan ham keyingi davrlarda ruhiy tarbiyaga bo'lgan e'tibor ancha sustlashib ketgan. Insonlar asosan go'yoki o'zlarini jasaddan iborat deb tushunib qolishyapti. Jasadga tegishli bo'lgan hamma narsaga juda ham qiziqish yuqori darajada. Hattoki jasadini biror bir a'zosi ozgina beo'xshov bo'lsa, xorijlarga borish, shifokorlarni qidirib, millionlab mablag' sarf qilib, o'sha joyini to'g'ri, ko'rkam, go'zal holatga keltirishga harakat qilishyapti. Lekin qalbiga mutlaq e'tibor bermaydi. Tashqi ko'rinishi hammani mahliyo qiladigan darajadagi ko'rkam, barno bir yigit yoki go'zal bir ayol ma'naviyatiga bir nazar soladigan bo'lsangiz, o'ta qashshoq nihoyatda. Vaholanki inson ham jism va ham ruhdan iborat. Shuning uchun biz aslida jismga qaratgan e'tiborimizga nisbatan ruhimizga qaratadigan e'tiborimiz kuchliroq bo'lish kerak. Chunki Alloh taoloning shariatidagi takliflarni hammasi ruhga nisbatan bo'lgan. Ruhimiz anglaydi, ilm, ma'rifat hammasi ruhga bo'ladi. Ana shu ruh ertaga najot topadi yoki Allohning o'z asrasin najot topolmay qolishi mumkin. Shuning uchun biz ruhiy tarbiyaga, qalb, nafs tarbiyasiga o'ta qattiq e'tibor berishimiz kerak. Bu boradagi ustozlarni avaylab asrash kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, ana shunday ustozlar bo'lsalar, shu ustozlarga qarshi kurashadigan dushmanlar ham nihoyatda ko'p. Mana hozir internet sahifalari orqali yetuk allomalarimiz, buyuk mashoyixlarimiz, ustozlarimiz nafaqat hayot bo'lganlari, balki vafot etib ketgan, allaqachon ular Alloh taolo tomonidan beriladigan mukofotlarga sazovor bo'lishgan, erishib bo'lishgan, lekin shularning ham orqasidan mag'zaba to'kish, tuhmat toshini otish, ularni obro'sizlantirish, ularni qoldirgan asarlari, ma'rifatlari, ilmlari va hokazolardan foydalanmaslikka da'vat qilayotgan toifalar, ba'zi bir jamoalar, ba'zi bir fitnachi guruhlar va hokazolarni yovuzliklardan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Va hozirda hayot bo'lgan ruhiy tarbiya ustozlarini esa ko'z qorachig'idek avaylab asrashimiz kerak. Ko'proq ularni atrofida jamlaylik, ularga murojaat qilaylik, ular bilan ko'proq ham suhbat bo'laylik, ularning pandu nasihatlarini havo va suvdek o'zimizga zarur bilishimiz kerak. Nimaga bir joyda bir tabib chiqibdi deymiz? Vaholanki o'sha tabib hali haqiqatan ham rostmana tabibmi yoki yo'qmi noma'lum. Lekin huzuriga borsangiz kamida 200 ta 300 ta odam navbat kutib turgan bo'ladi. Lekin tabibni aytayotgan tavsiyalari, qo'yayotgan tashxislari va ma'lumotlariga qarasangiz, nari borsa folbin bo'lib chiqadi yoki munajjim sehrgar bo'lib chiqadi yoki soxta bir tabib tirikchilik manbai qilib olingan bu sohani bir firibgar bo'lib chiqadi. Lekin huzurida yuzlab odam navbat kutadi. Ammo ruhiy tarbiya ustozlarini huzurlarida shuncha odam yo'q. Ruhiy tarbiya ustozlari yolg'iz o'tirishibdi. Ulardan dars oladigan odam yo'q, ularni pandu nasihatlarini eshitadigan odam yo'q, ulardan ta'lim olib o'zlariga dardlarga malham qo'yish uchun boradigan bemor yo'q. Nimaga? Chunki hammamiz deyarli bemor bo'lganmiz. Hammamiz shu nafs dardiga mubtaro bo'lganligimizdan go'yoki hammamiz o'zimizni sog'lom deb bilamiz. Agar oralarimizda sog'lomlar ko'p bo'lganida edi bemorlarga nisbatan, ularga qarab turib o'zimizni solishtirib, qiyos qilib o'zimizni dardga chalingan ekanligimizni bilar edik. Ammo ommatan shu dardga mubtalo bo'lganligimizdan hattoki buni dard o'rnida ham ko'rmaydigan bo'lib qoldik. Ma'naviy qashshoqlik, ma'naviy inqiroz va ma'naviy yetishmovchilik, noqislik shu darajada yuqori bo'ldiki, ma'naviyatdan gapiradigan bo'lsa odamlarni insas qotadi. Hatto eshitgisi kelmaydi, tinglagisi kelmaydi, undan ko'ra boshqa bir moddiy yoki jismoniy manfaatlar to'g'risidagi suhbatlarga juda ham beriladi. Soatlab uni tomosha qiladi, soatlab ko'radi, millionlab mablag' ham sarf qiladi. Tashakkur ustoz, siz hozir bir jumlani ta'kidlab o'tdingiz, ya'ni nafsi buzuqlik bu kasallikdir, ya'ni nafs kasalligi deb. Bugun bu kasallik
ommatan, ya'ni ommaviy ravishda epidemiya tarzida tarqalmoqda. Mana shunday holatda ruhiy tarbiya ustozlari hamda insonlar qanday yo'l tutishi lozim? Albatta, bu borada eng birinchi qo'llanma Alloh taoloning kalomi sharifi, ya'ni Qur'oni Karim va uning ahkomlariga amal qilishlik. Ikkinchisi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini kichik demasdan, nazar pisand qilmasdan, balki hayotga tatbiq etishga harakat qilishlik. Har bir inson, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, din borasida o'zidan yuqori martabaga qarasin. 5 mahal namozini o'qiyotgan odam hech qachon 2 mahal, 3 mahal namozini o'qiyotgan odamga qaramasin. 5 mahal namozini o'qiyotgan odam qo'shimcha nafil namozlarni ham ado etayotgan insonga qarasin. 5 mahal namozdan tashqari tahajjud namozini o'qiydi, ishroq namozini o'qiydi, zuho namozini o'qiydi va hokazo nafil namozlar bor. Demak, nafaqat 5 mahal namozini o'zi bilan bu chegaralansin. O'sha odamga intilsin, u ham nafil namozlarni qo'shsin, ziyoda qilsin. Chunki nafil namozlar ertaga jannatda qo'shimcha maqom martabani yuqori qilish uchun sabab bo'ladigan ibodatlar. Xuddi shundoq, har bir mu'min musulmon din borasida, ruhiy tarbiya borasida o'zidan yuqoriga qarasin. Masalan, aytaylik, o'zida baxillikni his qilyapti. Kimdir yordam so'rasa, bergisi kelmayapti. O'zini o'ylayapti, xudbinligi sekin-sekin oshib boryapti. Lekin yonidagi bir do'sti, hamrohi ancha-muncha saxovatli, qo'li ochiq. Nima uchun men shunday bo'la olmayman? Oddigina bu narsa har bir insonda bo'lishi mumkin. Har bir insonda hamrohida bor. Birga gaplashib turganimizda bir kishi kelib qarz so'raydi masalan, yoki yordam so'raydi. Aytaylik, siz berib yuborasiz, men bera olmayman. Demak, meni nafsimda shu dard bor. Mol-u dunyoga bo'lgan qiziqish bor, undan qizg'anish bor, xasislik bor. Shu dardni tezlik bilan davolab, hech bo'lmaganda sizning maqomingizga erishishga harakat qilishim kerak. Agar har birimiz shunday nazar bilan qarasak, atrofimizdagi odamlarga, jamiyatga inshaalloh bu narsa sekin-sekin barham topadi, tuzaladi, muolaja qilinadi. Ustoz, nafsini ustidan g'olib kelgan, nafsini ustidan aql ila hukmronlik qilgan insonlarga bu dunyoda va oxiratda beriladigan mukofotlar qanday bo'ladi? Alloh taolo oyati karimasida aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, qad aflaha man zakkaha va qad xoba man dassaha. Kim nafsini poklagan bo'lsa, albatta u g'alaba qozonibdi, muvaffaqiyatga erishibdi. Agar kim nafsini bulg'alagan bo'lsa-chi, u xorizor bo'libdi deydi. Demak, shu dunyoni o'zida ham nafsini poklagan inson, nafsini sayqallashtirgan, unga husn xulqlarni odatga aylantirgan inson dunyoni o'zida ham muvaffaqiyat qozonadi. Atrofida ajoyib insonlar, xuddi o'ziga o'xshash insonlar jamlanadi. Jamoasi, qavmi qarindoshlari, shogirdlari, hamrohlari, hamma-hammalari o'ziga o'xshaganlar bo'ladi. Ularga hech qachon yomonlar yaqinlasha olmaydi. Ammo nafsini bulg'alaganlarchi, atrofida xalqimizdagi ko'rni ko'r, qorong'ida topadi deganlaridek, o'g'irning atrofida o'g'irlar jamlanishadi. Qimorbozning atrofida qimorbozlar jamlanadi. Fahsh ishlarga moyil bo'lganlarning atrofida shunga moyil bo'lganlar jamlanadi. Ular xorizor bo'ladi. Shu dunyoda ham xorizor, oxiratda esa endi abadul abad xorlikka, zorlikka ular mahkum bo'ladi. Boshqa bir oyati karimasini yuqorida ham aytib o'tdik. Alloh taolo aynan shu nafsini tarbiyalab, uni xotirjam nafsiy darajasiga erishtirganlarni jannatga kiritishligi to'g'risida. Allohdan rozi bo'lgan holda va Alloh ulardan rozi bo'lgan holda jannatga kirgin. Faduxuli fi ibadi va duxuli jannati deyapti. Bandamni ichiga kir va jannatga kirgin deydi. Demak, nafsini tarbiyalagan insonlar bu dunyoda muvaffaqiyat, oxiratda esa g'alaba, muvaffaqiyat va u jannatda Allohni jamolini ko'rish, Allohni roziligiga erishish mukofotlari ila inshaalloh mukofotlanadi. Ustoz, bilamizki, Alloh taolo farishtalarga aqlni, hayvonlarga esa nafsni bergan. Ya'ni farishtalarda nafs yo'q, hayvonlarda esa aql yo'q. Insonga esa ham nafs, ham aql bergan. Buning hikmati nimada, ustoz? Buning hikmati Alloh taolo insonlarni farishta bo'lishini xohlagani yo'q.
ve hayvan bo'lishni ham xohlagan yo'q. Balki haqiqiy inson bo'lishni xohladi, iroda qildi. Shuning uchun insonda ham farishtalik, ya'ni ruhoniyat bor, ham hayvonlik tarafidan unda shahvat ham bor, nafs ham bor, jism ham bor. Mana shuni o'rtasini, mu'tadil holatini Alloh taolo insoniyatdan xohladi. Ya'ni ruhoniyat tarafi bilan hayvoniy tarafi o'rtada urush bo'ladi, jang bo'ladi, talashadi. Raqobat bor, bir-bir bilan kurashadi. Kurashda qaysi tarafi g'olib chiqadi? Agar ruhoniy tarafi g'olib kelsa, bu inson farishtadan ulug' maqomga erishadi. Agar hayvoniy tarafi g'olib kelsa, oddiy hayvon va mahluqotlardan ham pastroq darajalarga tushib ketib qoladi. Insonni Alloh taolo inson bo'lishni xohladi. Farishta bo'lishni ham xohlagani yo'q. Agar uni farishta bo'lishni xohlaganda, unda jismoniy va hayvoniy xususiyatlarni mavjud qilmas edi. Farishta qilib qo'ya qolar edi. Va insonda hayvon bo'lishni ham xohlamadi. Agar uni iroda qilganda, Alloh taolo insondagi aql va ruhoniyatlarni olib qo'yar edi, faqat jismoniyatdan iborat qilib qo'yar edi. Demak, inson shuning uchun mukallaf deyiladi. Mukallafligi ikki narsaning o'rtasidagi kurashda ma'lum bo'ladi. Ya'ni biz insoniyatga yuborgan takliflarga qay darajada biz e'tiborlimiz yoki bee'tibor. Shunga qarab turib bizning insoniyligimiz belgilanadi. Shuning uchun Alloh taolo a'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma xalaqatul jinna val insa illa liya'budun deydi. Men jinlarni va insoniyatlarni faqatgina o'zimgagina ibodat qilish uchun yaratdim deydi. Bizni dunyoda yaratilishimizning asosiy ko'zlangan maqsad Robbil alaminga qulchilik qilish, bandalikni yuqori darajada maqomiga qo'yib amalga oshirish. Ana shunda inshaalloh farishtalardan ham yuqoriroq bo'lamiz. Bu ruhoniyat. Demak, ruhni, nafsni tarbiyalash bu farishtalik maqomi sari intilish bo'ladi. Shuning uchun xalqimizda shunday atamalar bor. Bir nuroniy, fayzlik bir otaxon yoki onaxonni ko'rsak, farishta degan deymiz. Nimaga? Chunki o'sha farishtalar nurdan yaratilgan. Ularning vujudi nurdan. Inson ko'p ibodati, taqvosi, ixlosi, ser zikr bo'lishi bilan birgalikda Alloh taolo unga shunaqa nur beradi. Butun vujudidan, borlig'idan, yurish-turishidan, gap-so'zlaridan nur taralib turadi. Hammasi manfaatdan iborat bo'lib qoladi. Ana shunda insonni ko'rganda, hatto bunaqa narsani farqiga bormaydigan odamlar ham beixtiyor farishtadagi odammikan, juda ham bir fayzli odam ekan deb gapirib yuboradi. Bu albatta bejiz emas. Ustoz, biz uchinchida ham qimmatli ma'lumotlarni berib o'tdingiz. Rahmat. Bugun o'sha jamiyatdagi jinoyatchiliklar yoki poraxo'rlik, korrupsiya va hamma har qanday jinoyatlarni bosh sababi ham chamamda nafs bo'lsa kerak, ustoz. Albatta. Nafsning quli, nafsning kuyiga tushgan, nafs nima desa, shuni so'zsiz bajaradigan nafsni xizmatkori malayga aylanib qolgan. Hattoki bunda insonlardan shayton ham yuz o'giradi. Sababi bunda insonlarga Alloh taolaning shu darajada g'azabi, azob uqubatlari vojib bo'ladiki, shayton uning oldida turishdan qo'rqadi. Mabodo Allohning azobi kelib qolsa, menga ham shu azob urib ketishi mumkin, buning kasofati tufayli deb shayton yiroqlashadi. Vaholanki bu odamlarni qachondir qo'lga tushib qolsa, jazoga tortilayotgan paytda qani oxirgi so'zingizni ayting desa, men tavba qildim, meni shayton yo'ldan urdi, u bu deydi. Vaholanki shayton bundan hazar qilib bundan qochgan bo'ladi. Nimaga? U shaytondan ham o'tib ketgan gunoh ma'siyatga berilgan bo'ladi. Shuning uchun shayton uni hazar qiladi, qochadi. Lekin bu odam shaytonni bunga sabab qiladi. Aslida undoq emas. O'zi shaytondan battarroq holga tushgan bo'ladi. Nimaga? Chunki nafsini quliga aylanib bo'lgan. Haqiqatan ham jamiyatdagi barcha jinoyatlarni, nafaqat ma'naviy jinoyatlar, balki jismoniy, moddiy, moliyaviy jinoyatlarni oldini olishda ruhiy tarbiya birlamchi ahamiyatga ega bo'lgan tarbiya. Ruhiy tarbiyani kuchaytirish kerak. Birgina misol keltiramiz. Ruhiy tarbiya kuchaygan paytda jamiyatdagi jinoyatni oldini olishga misol. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Amirul mu'minin bir kuni cho'lda ketayotganlarida bir hamrohlari bilan bir qo'ychivonga duch keladilar. Sekin borib sinab ko'rish uchun
qo'ychivonga aytadilarki, biz musofirmiz, qornimiz nihoyatda och, iloji bo'lsa shu bitta qo'yingni bersangchi deydi. Shunda qo'ychivon aytadilarki, men bu qo'ylarning egasi emasman, men bir xizmatkor qulman xolos, egasi boshqa deydi. Shunda Hazrat Umar roziyallohu anhu yana sinash uchun, ha egasiga, xo'jayininga bo'ri yeb ketdi deb qo'yarsan desa, qul xizmatkor qo'ychivon aytadiki, Alloh qayerda qoldi deydi. Hazrat Umar yig'lab yuboradilar. Mani ko'ryapsizmi? Hech qanday ta'limdan, na maktab, na madrasa, va na bir ta'lim tarbiyani ko'rmagan savodsiz bir qul butun umri qo'ychivonlik bilan tog'u dashtlarda, cho'llarda o'tgan bir qul Alloh qayerda qoldi deyaptilar. Hozirchi shunday rivojlangan davrda o'qish, yozish uchun, ilmu ma'rifat o'rganish uchun hamma shart-sharoit mavjud bo'lgan farovon hayotda hayot kechirib turibmizda, Alloh qayerda qoldi degan so'zni unutayapmiz. Odamni ko'rmasa bo'ldi, rahbar ko'rmasa bo'ldi, yoki ota-onam ko'rmasa bo'ldi, ustozim bilmasa bo'ldi, Allohchi? Mana ruhiy tarbiya rivojlangan paytda cho'lu biyobondagi, hech kim yo'q joydagi, kimsasiz sahrodagi qul ham birovni haqqiga xiyonat qilmaydi, Allohdan qo'rqadi. Ruhiy tarbiya yo'qolgan joydachi? Shaharning qoq markazida, millionlab aholining ichida, jamoat joyida ko'ziga baqirib turib firibgarlik qiladi, poraxo'rlik qiladi, o'g'irlik qiladi. Shuning uchun ulamolarimiz aytadilarki, insonni gunohi ma'siyat yoki jinoyatlar va hokazo narsalardan qaytarishi uchun birlamchi tarbiya ruhiy tarbiya. Iymon, e'tiqod, Allohdan bo'lgan qo'rquv. Agar bu narsa bo'lmasa, hech bo'lmasa inson qonundan qo'rqish kerak. Aytish mumkin kimdir, masalan, aytaylik, mana ba'zi bir mamlakatlarda mutlaqo islom dini rivojlanmagan. Deyarli u yerda mo'min musulmonlar yashamaydi, lekin juda ham rivojlangan-ku. To'ppa-to'g'ri rivojlangan. Ular avvalo musulmon bo'lmasalar-da, islomning ahkomlariga amal qilib yashayaptilar. Nimaga? Qonundan qo'rqishadi. Qonun o'ta kuchli. Jinoyatchilarga qattiq jazolar belgilangan. Yillar davomida jinoyatchilarni jazolab, alal oqibat hozirgi davrda qonundan qo'rqadigan insonlar, madaniyatli, o'qimishli insonlar o'sha jamiyatlarda hayot kechiryapti. O'zi musulmon bo'lmasa-da, shariat ahkomlariga amal qilishadi. O'g'irlik qilmaydi, poraxo'rlik qilmaydi, chaqimchilik qilmaydi, hasad qilmaydi va hokazo va hokazo. Firibgarlikka umuma yo'q, qo'l urishmaydi. Ammo musulmonlar yashayotgan ko'pgina o'lkalarda o'zi musulmon bo'lsa-da, lekin shariati ahkomiga, islomning ahkomlariga amal qilishmaydi. Shuning uchun musulmonlar yashayotgan joylarda hech qanday rivojlanish bo'lmayapti-ku, taraqqiyot yo'q-ku, o'g'irlik, poraxo'rlik rivojlangan-ku. Aslar aytasizlar, islom bo'lgan joyda bu narsa bo'lmaydi deb aytasizlar-ku. To'ppa-to'g'ri. Islom bo'lgan joyda bo'lmaydi. Lekin musulmonman deb turib diniga xiyonat qilayotganlar bor-da. Shuning uchun inson jinoyatlardan saqlanish uchun avvalo Allohdan haqiqiy qo'rqishligi kerak, yoki Allohdan qo'rqmasa, iymon e'tiqodsiz bo'lsa, hech bo'lmasa qonundan qo'rqish kerak. Mana shu ikkalasidan bittasi qayerda bo'lsa, ana o'sha joyda tinchlik, o'sha joyda baraka, o'sha joyda jinoyatlar hammasiga barham berilgan bo'ladi. Ustoz, aslida siz bilan suhbatlashish biz uchun ham, mo'min musulmonlar uchun ham foyda. Biz inshaalloh kelasi ko'rsatuvlarda ham sizni taklif qilishni niyat qilib qo'ydik. Nafs tarbiyasi bo'yicha, nafsning ustidan g'olib kelish bo'yicha va umuman nafs mavzusida aziz muxlislarimizga tavsiyalaringizni berib o'tsangiz. Avvalo biz o'zi nafsni tarbiyalash, ruhiy tarbiya to'g'risida birovlarga pandu nasihat qilishlik va hokazoga loyiq, munosib darajada emasmiz. O'zimiz ham bu borada talibi ilmimiz, bu borada tarbiyalanuvchi shogirdlardanmiz. Lekin shundoq bo'lsa-da baribir inson o'zini bilgan ma'lumotlarni ulashish kerak, boshqalar bilan o'rtoqlashish kerak. Dinimizni ko'rsatmasi shu borada ba'zi bir narsalarni tajribamizdan o'tgan va o'tayotgan narsalarni o'rtoqlashish ma'nosida aytishi mumkin. Shuni bilishimiz kerakki, nafaqat ruhiy tarbiya, har qanday tarbiyada ham ustozning o'rni nihoyatda yuqori. Agar ustozning o'rni yo'q bo'lib, har bir odam o'zi kitobdan o'qib, yoki internet sahifalaridan o'qib, yoki boshqa matbuotlardan eshitib, ko'rib, o'rganib olish imkoniyatiga ega bo'lganida, Alloh taolo
payg'ambarlarni yubormagan bo'lar edi. Ilohiy kitoblarni o'zini nozin qilish bilan kifoyalanar edi. Qur'oni Karimda Alloh taolo insoniyatni ichidan tanlab olgan Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nozil qildi. Nimaga? O'zi shu zotni payg'ambar etib, rasul etib tanlab oldi. Va u zotga Allohni o'zi ilmi laduni, ilmi robboniy berdi. Qur'oni Karimni tushunadigan zakovat berdi va boshqalarga yetkazishni buyurdi. U zot o'z vazifalarini mukammal holda ado etdilar va barchaga haqiqiy murabbiy ustozga aylandilar. Demak, Qur'oni Karimni hamma ham o'qib o'zicha ma'lumot olishga ega emas qudratiga. Qur'oni Karimni o'qib o'zicha hayotga tatbiq etishlikka mutlaqo imkoniyati yo'q. Ustozga muhtojimiz. Shuning uchun ruhiy tarbiya borasida ham o'zimizcha ruhiy tarbiya kitoblarini o'qib, ma'lumotlarni o'rganib, oynay jahonda ko'rib yoki boshqa matbuotlardan eshitib, ko'rib, ma'lumotlardan yig'ib jamlab turib o'zimizcha o'rganib olganimiz bilan hech qachon bu borada yuqori darajaga erisha olmaymiz. Balki kirish so'zini o'zida qolib ketamiz. Boshlang'ich bosqichni o'zidan yuqoriga ko'tarila olmaymiz. Albatta bitta murabbiy ustoz kerak. Toki o'sha ma'lumotlarni hayotga tatbiq etgan, uni yashab o'tgan, o'sha bosqichlarni bosib o'tgan va ma'lum bir darajaga erishgan insonlar bo'lsa, ular amalda tatbiq etib, uni ko'rsatib bera oladilar. Ularning yurish-turishlari, gap-so'zlari, muomala munosabatlari butun vujudi islomdan darak berib turadi. Dindan darak berib turadi, ta'lim va tarbiyadan darak beradi. Hozir kundagi mana shu buzuq aqidaga berilib qolgan guruhlar ham, jamoalar, firqalar ham hammasi shu ustozlari yo'qligidan. Hammasi o'zicha o'qib o'rganib olaman deyapti. Shuning uchun ular ko'pincha yo'lda adashib qolyapti. Aslida har bir inson, har bir qanday sohaning mutaxassisi o'zining sohasida yo'nalishida albatta bir ustozning etagini ushlash kerak. U durodgormi, u bog'bonmi, u mirishkormi, yoki u temirchimi, nonvoymi, qassobmi, farqi yo'q. To bir ustozning etagini ushlab, shuni xizmatini qilib, amalda shuni tatbiqini qo'llab o'rganmagunigacha va undan oq fotiha olmagunigacha haqiqiy shu sohaning mutaxassisi bo'la olmaydi. Endi ruhiy tarbiya bu eng murakkab bir jarayon. Shundoq ekan bu borada ham yetuk ustozlarni qadrlab, izlab, topib ulardan tarbiya olishga harakat qilish kerak. Ana shunda inshaalloh ta'siri samarali va natijali bo'ladi. Ustoz, dasturimizga tashrif buyurganingiz uchun sizga mingdan-ming rahmat. Tashakkur. Inshaalloh bugungi suhbatimiz mu'min musulmonlar uchun xayrli va foydali ilm bo'ladi degan niyatdamiz. Hadis shariflarda keltirilishicha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida sahobalar jihoddan qaytganlaridan so'ng doimo o'zlariga va atrofidagilarga shunday nasihat qilgan ekanlar. Biz kichik jihoddan qaytdik, ammo oldimizda ulkan va katta bo'lgan jihod turibdi. Bu nafsimizga qarshi bo'lgan jihoddir. Payg'ambar alayhissalom ta'kidlaganlaridek, go'zal axloq uzra shukr qilib Alloh taologa ibodat qilishlikda davom etaylik. Zira Alloh taolo qiyomat kuni har bir qilgan amalimiz nafsimiz va aqlimiz uchun so'roq qilishini unutmaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.